Bog'dod chorva mol bozorida mana olyapmiz. 2025-yil 4 dekabr mana. Xunojinlar qatoriga o'tdi mana Xunojin bozorlariga. Nechi pul deyapsiz, do'stim? Do'st, nechi pul deyapsiz? Yaxshi, zo'r. Savdo qildimi? Nechi pul qilyapti? 8gacha, ha? Nomer qo'yib yuboramizmi? 93lik. 93lik. 606 606. 606. 54 34. 54 34, bozorga bersin, ha? Tog'a, sizniki nima bo'lyapti? Chupaga ozgina yursa berib yuboraverasiz, ha? Yeb-ichanlari qanaqa? A'lo darajada, sinamaqqachi? 20 kunga ham berib yuboraverasiz, ha? Yo'q, bu yeb ichishiga. Ha, o'sha. Nomerlarni qo'yib qo'ying. 94lik. 94lik. 119 62 31. Bozoringizni bersa sotilib ketsa hamisha. Vodiy chorva kanaliga a'zo bo'lib qo'yinglar, ha. Ha, YouTube'ga kirasizda, kirib turibdi, megabayt tashlab beraman sizlarga. Layk bosamiz. Layk bosib o'tirasizlar mana. Juda gapi yo'q mana. Shinamanda akalar mana. Vodiy chorva kanali. Bormi? Juda zo'r. Savdo bo'lyaptimi? Nechi pul qilyapsiz? Qancha? 7,5, ha, Xunojinda. 7,5ga bermayapmi? Qo'lini qattiq siltaq beryapti hozir. Bitta tirsillatib qo'lini chiqarib yuborib siltib. Nima deydi? Nechi pul deyapsiz jupiga? 30dan? 9dan, ha? Yebichanlari qanaqa? Kambayinmi? Juda zo'r. Nomerini qo'ying, ayting. 93lik 839 22 09. 22 09, bozoringizni berib sotilib ketsin, ha? Sizlar nima deyapsiz endi? Sizda qanaqa variantlar? Nechi pul deyapsizlar, do'stim? Savdo qildimi? Savdo qildimi? Mana Vodiy chorva kanaliga a'zo bo'lib qo'yasizlarda, ha? Nomerlarni aytib qo'ying. 91lik 156 97 08, bozoringizni bersin. Yebichanlari zo'rmi? Avvalo barakasini bersin, ha? Savdongizni bersin. Juda zo'r. Nechi pul deyapsiz? 11,5 deyapsizmi? Savdo qildimi? 11 da savdo qildi. Bermadingiz, ha? Barakasini bersin-da. Nomerlarni aytib qo'yamiz. 94lik 399 38 18, bozoringizni bersin, ha? Juda zo'r. Nechi pul deyapsiz, do'st? 9,5. Yaxshi bebichanlari zo'rmi? Nomer qo'yib yuboramizmi? Sotilib ketadi, ha? Barakasini bersin, inshaalloh. Oz aka, yaxshimisiz? Bugungi nechi bosh endi? 4ta. Yebichanlari zo'rmi? A'lo darajada deng. Nechi puldan deyapsiz to'ralasini? 11,5dan. Yuzi issiq odam ekanda, mana juda zo'r. Fonga qo'yib qo'yamiz. Nomerlarni qo'yib qo'yaveraylik endi. 91lik 685 85 82, bozoringiz bersin. Hamma yog'i bor, ha? Yemlari ham bor, ha? Yemi ham. Bozorlarni bersin-da, juda-yu. Sizdanmi? Bizdan aka. Nechta bugungi? 4ta. 4ta. Xo'rozi, xo'roz, ha? Cha. 12 300. Xo'roz bugungi mana. Ola qora yeb ishlari qanaqa? A'lomi? Savdo qildimi? 12 million 300 qilishyapti maksimum. 12 million 300 bermayapsiz, a? Nomer 93lik. 040 37 42 bozorlarni bersin, a? Juda zo'r. Sizda bittami? Yo, bunda emas. Nechi pul deyapsiz, do'st buni? Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Tirikchilik nomer qo'yib yuboramizmi? Sotilib ketadi. Nechi pul deyapsiz? 10 million 100 qilishdi. Bermadingiz, a? Yaxshi. Yeb ichi qanaqa, zo'rmi? Ha? Chotki. Cho'tkin botkinmi? Juda zo'r. Nomerni aytib qo'ying. Nima deysiz? Nomer 90lik. Qattiqroq. 90lik. 90lik 161 161 45 92. 45 92 bozorni bersin, a? Bugungi ikki boshmi? Uch boshmi? Siz nechi pul deyapsiz? Ikkalasini 12 dan deyapti. Savdo qildimi? Savdosi 21 so'raydi. 21 ga bermadingiz, a? Yeb ishlari zo'rmi? Nomer 88 88lik 815 815 37 07 97 07 37 37 07 bozoringizni bersin. Nima savdo qilyapsiz? Ana molni ko'ring aka, u molni o'sha. Nechi pul savdo qilsizlar xolos aka? 17. 17. Mana shunda mana 17 million qilyapti ekan buni. Savdo bo'ldimi bu, yendimi? Bu sherigi bor. 6 million so'rayapti. Buni ya? Ikkita. Ha, jupaga. Nechi pul bo'ldi bu? Ha, shu osti. Yeb ishlari zo'rda bu. Vodiy chorva kanaliga a'zo bo'lib qo'yinglar. Uyga borganda pechkani oldida laykni bosib turasizlarda, ha? Hozir chiqarib boramiz. Ha, montaj qilamiz-da. Hoji aka nechi pul deyapsiz? Hammasi bilan juda zo'r. O'sha 85 82 ga aloqaga chiqib Hammasiga deng. Juda zo'r. Nechi pul deyapsiz? Nechi pul qilyapti? Nechi pul qilyapti? Ekonimi? Ekon 15,5 qilyapti. Bermadingiz 15,5 ga? Bergingiz kelmadimi? Nima, bergingiz kelmaydi bir. Chicha 5 bo'lsa, ha, 500 bo'lsa, ha, yurib ketamiz. Voh, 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 voh. Yeb ishlari qanaqa? Zo'rmi? Bular necha oylikda bular? 5-6 oy? Ha, o'shanaqa. Ha? Yaqin, ha? Shayda molimi bu? Ha, shayda. Juda zo'r. Nomerlar qo'yib qo'yamiz. Nima deysiz? Nomer. Yozib ko'ring. Ayting. 94lik. 94lik. 186 56 55. 186 56 55. 56 55 bozoringizni bersin, ha. Ana savdolarimiz avjida mana. Nechi pulga beringiz kelmayapti? Bor baraka mana. Qanchaga ketdi? Jupaga o'tirga barakasini bersin mana. 14 millionga jupa ketdi mana. Bozorlar avjida, ha? 6,5 dan to'g'ri keldi. Yo'q, e. Bir 50 ming kam 7 da. Ana. Yana. Ha, kelishinglar yaqin bo'lsa masofa. Kelishinglar hoji aka. Kelishinglar ey. Nechi pul deyapsizlar o'zi? 78. Savdongizni bersin, barakasi bersin, ha. Mana shu hoji akalar juda jay-jayga qo'yadi savdolarda, ha. Vodiy Chorva kanaliga like bosib qo'yasiz, Likelar tekin. Chorva kanali. Gapi yo'q. Mashalloh deb qo'yiladi mana. Hoji akani ham. Ha, mana. Rosa bo'ladigan mana, ha, bo'ladigan. Nechi pul deyapsiz? 11 kami bor. 11 kami bor, savdo qildimi? Savdosi endi qilyapti. Juda zo'r. Ah, mashalloh deb qo'yamiz. Nomerlarni qo'yamiz. 91lik 150 78 30 bozoringizni berib qo'ysin inshaalloh, like bosib qo'yamiz, ha.